Assalomu alaykum yurtdoshlar. Подписчик lar, bugun Avtocentr avtosalonimizga navbatga 2020 ishlab chiqargan Nexia 3-ni клапан свеча ni umuman kiyib ishlamayman. Toza akkumulyator, 4 dona elcha balon yangisidan ko'rishingiz mumkin. Zo'rna чехол, полик lar qo'yilib turibdi yana. Bor, deflektorlar ham qo'yilgan yana. Bu чехол, sport чехол tayyor, hammasi идеальный holatda. Şurada kichkinagina пятно si bor, ko'rsatib olishingiz mumkin. Запаска ham jo'ya tushmagan mashinamiz hali. Идеальный holatda mashinamiz, 60 ming kilometr hali пробег i. Aziz yurtdoshlar, narxi 100 million so'm. Pultlar ham qo'yilgan. Ustingizga bemalol ko'rsatib borishingiz mumkin. Avtokredit 9 million so'mdan chiqadi, kelaverasiz yurtdoshlar, 2020.